Ko'zingizga qaramaysizmi? Nomeringizni bering. Ей, мен қарақалпақ қызыман. Көрінген адамға не нөмерін береді деп ойлайсың ба? Біздерді жақсы көрсе, сүмірейіп жүрмей алып қашады, кетеді. Сүмірейіп жүрмейді. Тоже мне. O'g'illar deydimi? Menga mana shu qiz слишком yoqib qoldi. O'g'irlaymiz. Qamalib ketasan, ey! Voy. Mani ham o'g'irlashsa zo'r bo'lardi-de. O, nima bunaqa bosib ketyapsiz, ha? Odam o'g'irlayapmiz-ku. O, odam bu tak zaks urf odat bu, sekinroq yur. Mana keldik. Nima deysan oyingga? Tavakkal. Chin suluv. Ching. Mana shu bizni uy, qani yuring. To'xta, bosma, o'ramal qani? Sansirama, ha? Mana senga urma. Yuring, ketdik endi. Біздерде үрп әдет бар. Келін кірместен алдын от жағу керек. От қане? Abbos, birorta o'tin olib chiqingmi? Адрес бар. A? Адрес бар. Bizda isiriq olib chiq, Abbos. Voy, ona. Мен не қылайын? Voy, voy. Salom. Bu qiz kim bu? Sizga ona kelin o'g'irlab keldik. Voy, kelin ham o'g'irlab keladimi? Kiringlar. Odatlarimiz qayerda qoldi sovchilikka borishlar? Voy, sharmanda bo'ldi bu endi. Endi o'g'lim qamalib ketadimi? Voy, nima degan gap bu? Mahalla kuyda nima degan odam bo'laman? Voy, onajonim, onajonim. Men o'zim sizga ichkarida tushuntiraman. Ketdik. Nima qilish kerak endi? O'tuv kerak. O'dim. Voy, o'zini uyida ketyapti. Voy, boshimga bitta balo qildim. Endi nima qilamiz? Endi nima? Uydagilarni olib kelishim kerak, aytuvim kerak olib qochganimni. Voy, o'g'irlaganimni aytamanmi hozir? Ha, unda nima o'g'irlab keldim? Unda borib sovchilik qilib olib kelsam bo'lardi-yu. Voy, nimalar qildi? Aya. Yo'qot. Yo'qota olmayman, o'zi o'g'irlab kelib qo'ydim. Endi keliningiz bo'ladi. Qayerdan bu? Qoraqalpoqdan. Qoraqalpoq kelin? Ko'zingizga qaramaysizmi? Nomeringizni bering. Ей, мен қарақалпақ қызыман. Көрінген адамға не нөмерін береді деп ойлайсың ба? Біздерді жақсы көрсе, сүмірейіп жүрмей алып қашады, кетеді. Сүмірейіп жүрмейді. Тоже мне.